Dehqon bola, ishni boshlaylik endi. Boshlaymiz mana. Shaftolilar ko'rsating. Красный Москва degan sortlaridan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Holatlarni ko'rsatib qo'ying. Baquvvat bo'lib yotibdi. O'n qarang. Bu yerda ko'chatlarimiz ham bormayapti. Sorti qanaqa bo'rilarni? Yo'lda sho'ri hammasidan bor. Bitta lak bosib, Azamat aka, bitta lakni bosing endi. Bundan ortiq qanaqa bo'lishi kerak? Siz uchun olinyapti bu video. Ha. Chiqani boshlayapsan. Hatto noklar ham bor ekan, ha? Dehqon bola. Nokimiz ham bor. Mauzer degan noklar bor. Kalta paqay bo'lib qolgan, lekin semizligi zo'r. Pastga nomerlar qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar.